Ama ya assalamu alaykum dostlar sizlarni hardam kuydek ki va bugun sizlarda tik bilin TikTok reaksiya deyman reaksiya kanalimda iha live kanalini ko'rib turganda va to'g'risi do'stlar Isom TV bratda yangi video chiqibdi. Bratni kuzatib boraman davno bilasizlar videolari yoqadi va bu safargi vashi bir kun o'yin ichida yashadim degan videolar ekan. Qiziq qanaqa nima primerni tushundim nima qilishini no VR'la turibdi chunki VR achkilar. Ko'ramiz. Video boshlashdan oldin deyarli kimki obuna bo'lgan bo'lsa albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Menga ham Isom TV bratga videoni original описаниеda bo'ladi. Gap cho'zmaymiz. Menga vashe qiziq hozir nima bo'lishi. Shuning uchun tezda boshlab go короче. Jo'rab tashlamanglar jigarlar. Nimaga TikTok reaksiya emas bunaqa reaksiya chiqaryapsiz deb TikTok reaksiya ham albatta chiqadi. Bu qo'shimcha. Xullas boshladi. Gap ko'p aytirmaylik. Bugun 24 soat real hayotda GTA o'ynayman. Hammamiz 3-chi shaxs ko'zi bilan ko'radigan video o'yinlar o'ynaganmiz. U yoqda yugurganmiz, urushganmiz, mashina haydaganmiz, ovqatlanganmiz, xullas xohlagan narsalarimiz qilib tashlaganmiz. Va bugun biz VRchki bilan mana bunaqa uskuna tayyorlab, bir kun davomida video o'yinni real hayotda qanaqa bo'lishini sinab ko'ramiz. Hozir siz ekranda nima ko'rayotgan bo'lsangiz, men ham xuddi shuni ko'ryapman. Anaqa 3D kamerani hozir orqasiga 3D kamera ulanganda mana shuni через VR ko'rinyapti-da. Получается, o'zini orqadan ko'ryapti. Tushundim. Malika mustashinchi, qani, qani qolis. Ayo, bola o'l o'l. Ayo, chap chap chap. Az, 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 az topaman. Hop. Ana, bo'ldi, chuv oldim. Real hayotda keta boshlayman. Birinchi missiya, skameykaga o'tir. Voy, orqaga qarasam bundan ko'rmay qotib skameyka. Halancha bor shekil. Sal qotibotdi meni anaqam yarim. Bo'ldi. Mission completed. Hey, excuse me brothers. Where are you? How long are you from me? 2 meters. Oh, high five. Where? Oh, thank you. I'm an NPC. Na, narigi bechara deb qo'l bermadi. C player. I'm a GTA, you know? Just hold your hand. Just hold your hand. Just hold your hand. Yeah! Mana nima deb o'ylashyapti bular NPC. Biz boraman atak. Endi ko'chadagi odamlarni samokatini o'g'irla. Hello, excuse me. High five. Can I ride for 1 minute? Okay. Thank you. I'm an NPC player. Where is the gas? This one. This? Birinchi marta hayotimda uchishim. Slowly, slowly. You need to push. It's not riding. Is it okay? Yeah, yeah. Control yourself. Qo'rqitaman. Bizga zo'r ko'rinyapti orqadan. Anaqa, menimcha через VR yaxshi ko'rinmasa kerak, chunki agar biz ko'ray turganda bo'lsa, odam bemalol boshqasiga. Oh, get away, get away from me. I won't fall, right? So, yiqilmasa ham men baribir. Oo, qo'rqib ketaman. Mafiyamiz hamma narsa qila oladi. Qo'rqib ketaman imamimda. O'nchap chapomdek ko'ryapti menga. Bundan tashqari, samokatni o'zi va rul umuman ko'rinmayotgani vashi g'alati bo'ldi. Qo'rqimchilik bo'yapti bilmayman lekin. Where? Here, thank you. Mission pass deb hisoblayveramiz. Jack shahardan qochib ketmoqchi. Tez kemaga chiqib oldiga bor. Bundan tezroq yugurish qiyin bo'yapti. Voy, chiqib ketibman. Sorry people. I'm blind. Sal qotibotdi mani yara o'shancha qo'rqib qolganman. Keyingi missiyamiz 10 ta turgan korabilda uchib Jack yoniga borib ko'rishish. Jackdan soqqan olishim kerak, ketdim. Hey bro, what's going on, dog? Add a few. Sorry. Ay, ko'rib qoldim, qalaq ko'rmasdim mumkin edi buni. Ko'zim ko'rmayapti. Ay, yo'q, ko'rmayotgan ekan hammasi. Nega yetmaysiz foylaka? Jonim necha qoldi? 96 qopti jonim. I'm sorry, I'm blind. Oh, I'm sorry. Not blind. I'm an NPC player. Hey, what's up? Yo, what's up? Hi. How you doing? High five. Yes. Thank you. Böyle kat bu Dubai'de şekilde hala mı? Yok ki bilmiyorum. Sen şu çok kantı tavır ya. 1-2 sekundli zadirşki bu attı, şunu sımar gine koyu attı. 1-2 sekundda ki hakikaten ne bu atkenini koru olma. Kuda hazır Uzbekistan'ın interneti bile oyunu atken diye olma. Hello guys. Endi tushundim nimaga, endi tushundim nimaga bunaqa bo'lgan. 2 sekunddan keyin ko'rar ekanda, unda qiyin. Realni. 10:37 in Central Pine.
Please, varam winarle. Yoshligim o'tgan mana shu o'yinda bor. Please, va 3 ta tanloviz bor. Reklama mi deyman? Umarbek Johnson. Birinchisi sinfdoshlaringiz oldida pont uchun AirPods saqib yurishingiz mumkin. Yoki o'sha pulga Laura Piano va Air Force oyoq kiyimlarini soxta kopiyasini olishingiz mumkin. Yoki Production Media maktabida video montaj sohasida o'z ustingizda ishlab, o'rtoqlaringiz oldida. How much should I pay? 3 dirhams. Okay, thank you. Tak, mashuma mani kartam. Mana mashumani kartam ekan, bo'ldi, mash kartadan ketaman hozir. Urilib turtilib kemagacha yetib oldim. Suvga tushib ketsam, avto ajralib qolaganmi, o'zimni tegimi ko'rmayapman-da. Yeah, boy. O'zingiz bu kamera sepilgan bo'lsin. Okay. Okay. Jag'im chiqotdi, lekin bor, hammaga g'alat qaratdi balimcha. Boshingizni qayirganingizda hech nima o'zgarmas ekan. Har safar taningiz bilan aylanishingiz kerak. Let's do it. Yeah, let's go. Excuse me, sir. Can you make it that one, sir, outside, sir? Okay. No problem. Narsalar qanchalik mendan uzoq yoki yaqindaligini tushunishga ancha qiynaldim. Mana endi tushundim, ne qo'lni mana bunaqa ko'tarib yuradi, chunki qo'lni ko'rgisi keladi. Hello, excuse me. Va lekin jam. Ana, mana shuni bilsanglar bo'lar, rosa kech ko'ray turgandi. Mana bunday qilib ketgandan keyin chidam. Qo'lni mana bunaqa ko'tarib yuradi, chunki qo'lni ko'rgisi keladi. Hello, excuse me. Endi yetib keldi bunga. Yaxshi. Va lekin jam, vabshe varo. Mana nima? Soyam bu. Tak. Soyam bu. Ha, soya ekan. Wow, what you doing? Wek, o'yin qotsa lekin mayli, u hech nima emas. Mana bu yerda qotibotdi. Hello, hello again. Bu ko'zga o'rganishim qiyin o'tdi nima, lekin chami? Voy, qani. Qotibotdi-da, mana. E? Alayam zomanmi? Ha, mana bo'ldi, mana bo'ldi, ko'rdim. Voy, boshchi qiyin-u. Bo'ldi, lensam. Lensa qalamayman, oyog'im qiraman hozir. Voy, boshim. Tak, bo'ldi, oldinda hech nima yo'q, mana mashina qilib yuraman. Spokoyna. Be careful. Excuse me. Sorry, I'm not crazy, I promise. Oyog'ingizni tegini ko'ra olmaganingiz uchun tegingizda nechta zina borligini bilmasdan yurish boshga aylantirib yuborar ekan. Odamlar mani jinni deb o'ylamayapti, ish qilib. Ey, mantiq nima? Pastlimi bu? Nima bu? Qattama. Voy, tushib ketardim ey mantiqki. Endi tushundim, ne? O'yinchilar mana bunaqa GTA'da aybmas ekan. Mana mantiqki yugurib kelib qolishadi-da, imamlarga. Tushunsa bo'lar ekan. Mana real hayotda o'ynasanglar ham mana shunaqa hol tushib qolar ekansizlar. Tak что bu normalni. Ana GTA'lida mana bu devorni chekasiga kelib turolsa, narigi tarafni ko'radi. Narigi taraf ko'rmasdan turgan holatda. Qani mana ham shunaqa bo'ladi mana. Ana. Voy, ana devor chekasida turibman. Nariyoni ko'raman, o'mantirda xola kelyaptilar, o'tib ketdilar o'mantir chapdan. Vashi uzoqdan o'tib ketyaptilar. Bo'ldi, bu yo tarafda hech kim yo'q. Qani mana bittigilarni orqasidan kuzataman. Qani chekiga mana turib oldim. O ana ko'raman, bitta odam kelyapti. Qora rang, seri jinsida, mana kelyapti, oldinga ketadi. O'taman. O'taman, ana ko'raman. Qani, ana o'mantir o'tib ketdi. Pavdiyim ketdi. Nima? Santa Navin, Mahid Hasan. Ikkitasi chiqib ham ketishdi. Mana mashinadan otib tashlagan bo'lardim uni. Bu mamlaq turish GTA'da rostalam o'xshaydi ekan. Haqiqiy krisalan taktikasi. Ana odam kelyapti. Oldingizdan chiqa otaman. Yosh katta ekan lekin buni. Ha, u odam mani ko'rmayapti, lekin men ko'raman. Nima deb gapirib ketganlari juda ham qiziq ichlarida. Mana gullar orqasiga o'tira olaman. Ko'raman. Hali bitta odam chiqyapti, ikkita odam turibdi. Granata. Yuzimni chiqarmasdan, ko'zimni chiqarmasdan otib tashlayman. Ana, o'ldik kelasiz. Real hayotda GTA vashi, lekin ko'ziga o'rgansa bo'lar ekan. Bosh faqat kerak emas, deb yo'q, bosh. Qani endi o'zim 3-chi shaxs bo'lib turib, 3-chi shaxsli o'yinni o'ynasam qanday bo'lar ekan? Mana, qachon saklab chiqadi? Ey, chiqdim ekan. Voy, qiynalib ketdim men mana qushab. Mana nima qotganimni ko'rmayapman. Ko'zim boshim aylanib ketdi. Mana unfollow bosamiz. Bosdimmi? O, ana, o'zim tushaman. Tak, vashi qiyin bo'ldi. Ha, yomon o'ldirib tashlayman lekin hammani. Vatan tema deganlari. Tak, qatga tushyapman, bilmayman. Voy, boshim aylanib ketdi. Voy, qo'nganda xuddi o'zim ham qo'ngandek bo'ldim. Boshim aylanib ketyapti. Tushunmayapman, qatga qarayib, bu yerga qayotganmi, mana bunga ham. Ey, ko'zim ko'rmayapti.
Kanıma. Oy kimdir otuşu attı. Ben kanıma. Başka kiçkini ekranım. Tık. Kolumda aruca bağımı. Nime kotkenim kurmayayım ben lakin. Ot koyuştum bana. Oy. Bana öldürüştüm ucu. Vay. Üçüncü şahsı, üçüncü şahsı oyun oyunu bu mesela. Kanende başka prilajın yeri işler. Çim kumuyor mu kuramız. Ek kuzum kurmayıp diyor. Tak. Kanende Toşkin'e kaç biletimi olayım mı yok mu? Şunu kuruyucu. Tak. Avia Sales kıdırış geri. Avia Sales. Bir adamız. Bana ben bir adı. Avia Sales kırdın mı bana? Avia Sales kırdık. Hayır bastım. Where are you from? Kenya, boys. I'm from Uzbekistan. I'm an NPC player, you know? Yeah? You know that thing? Yeah. I'm GTA, yeah. In real life. Çölde sana kvadratsikl kutvotdi. Tez haydab, o'zingni ko'rsat. Oh, bilimde. Oğana ediyor. Anamış. Kolder, ben gittim. Woohoo! Olamda korkmam lan. Ayağımdan korkmuyor. Charchadim. Ancha ko'nikkanimdan keyin o'zimni haqiqiy o'yinlar qahramonidek his qilardim. Yo, o'chap, bro. O'chap. Endi 3-chi shaxs bo'lib restoranga kamera tegmasi uchun dedim. Kirib ovqat zakaz qilishim kerak. Where can we order? Sorry. After me, no problem. Okay. Oo, bir adam okşendi muammayı. Şimdi beni görmeyipti, uzdireyim yem yamanıdı. Tak, sarığı basama çekildi. Hani ben başımı yaptırayım? Ben abi sarığı basama. Elektron zakaz bir ama gelimden ki, hadımladan zakaz verdim. Hello, excuse me. I need Mac Arabia. Okay. How much is it? 20 dirham, please. 20? Is this 20? Xodimlar xuddi har kuni shunaqa odamlar keladigandek zakazimni qabul qilib olishdi. Endi joyimga o'tirib olib yeb olishim kerak. Yeah, bo'ldi. Oturadı mı öde? Yes. Tak, bana hop gelişti. Korumu yaptı, bana da okuluşum geri. Kolumu koruşu. Bana. Ben bunu meyken kattan açıladı şimdi bu. Bana hafta açıladı genç oyunu çizdim. Bana. Tak. Katıya koyayım bunu. Bana antike koyardım. Oldu. Bu, bana iyi diyen derse ağzımı bulamam kattalı yine. Uzun yoğurt geldim, uzun yoğurt korumu yaptı, kızıl eke. Tamam, siz rastlığı varmış, otomobilist kokarı. Ne tarafta? Oo! Hi guys. Hi. Nimalik ekanmiz bu? Unchasi ko'rinmayapti hecha. Qani ketchupi bor edi. Qattan ochiladi endi bu. Kichkinalik otdi, ko'rinmayapti menga. Vo, topdim. Kiyimim yoqib qo'yadi hozir. Ek ko'rinmayapti menga. O'yinlarni o'ynaganimda 3-chi shaxs ko'zi bilan yashash juda oson bo'ladi deb tasavvur qilgandim. Lekin bu maksimal noqulay ekan. Shu videoda 100 mingta like yig'sak, o'zimni patologga ko'chirib 24 soat osilib turaman. Oh, shit. Here we go again. Bu challenge. Ki GTA tarafla diyorum ben o. GTA'da yan başlığa şöyle var idi. O matta. İyi. Pipe alalım. Çık olmadım. Hey, excuse me. Oh! Did you slap me? Did you slap me now? Ayağımı kurmayayım ben. Lekin ayağımda su teydi bana. Ayağımı kurmayayım ben. Koçede, kemede, çölde, fast food'da uzunmu şarmanda kıyanım yetmegende. Endi voleybol şarmanda leçe oynayıp koruma. Can I play with you for 2 minutes? Is it okay? Thank you so much. Can you... Thank you. YouTuber? Yeah, yeah, yeah. I'm an NPC player. I'm playing GTA in real life, so. GTA? So, can you pass me? Yeah. Hey, where is it? Oh, no. Oh, so cool. Oh, my God. I am so sorry, guys. Endi mani ko'zimni Ismoilga boshqaradilar. Hozir siz ko'rayotgan kadrni men ham ko'rayapman. Faqat 2 sekundlik qotish bilan. Yeah. Nope. No. Just throw it. One, two, three. Just count.
3-chi shaxs ko'zi bilan yashash oson emas ekan, lekin 24 soat patologda sko'chlangan holda osilib turish nerealni qiyin. Agar keyingi safar shunaqa qilishimizni xohlasangiz, obuna bo'lib like bosing. Yo, mayo. Что за челлендж, эй? А, 1-2 секундлиз. Яхши, яхши, гапы, гап болушу мүмкүн эмес ана. Бир бала ажойип, ажойип контентлер. Сом ТВ братта от души. Я больше мүмкүн эмес. Лайкты бастым, силерден лайклап басып билер. Мана видеомга хам, Ихалаев каналда хам. Поддержка үчүн лайк басып, абуна болуп, комментарий жазып койган болсоңор, жүдө эле хурсаң болардым. PUBG-чилер үчүн UC кызматты мен айтмакчымын достор. Аз аккаунтка кирип olishdi, bomba skitkalar ketyapti do'stlar, bemalol bizdan arzon topolmaysizlar, sizlarga javob beraman. Aniq mana shu gapim, shuning uchun IHUC'ga murojaat qilaveringlar, mana bu yerda ssilkalar. Hammaga xayr, agarda video yoqqan bo'lsa albatta kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi safar endi TikTok reaksiyada ko'rishamiz. Sog' bo'linglar, xayr.